Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Inson chiroyidan biri bu tishlardir. Tishlar sog'lom va oq bo'lsa, hech qanday muammo yo'q. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga tishlarni oqartirishda qulbinaydan foydalanish yo'llarini aytib o'tamiz. Demak, qulbinay tabiiy oqartiruvchi xususiyatga ega. Uning tarkibida tishdagi dog'larni yo'qotish uchun juda yaxshi bo'lgan olma sirkasi mavjud. Tishlarni oqartirish uchun qulbinaydan foydalanishning turli xil usullari mavjud. Ulardan ba'zilari quyida keltirilgan. Qulbinayni tishlarga surtish. Bitta qulbinay oling, o'rtasidan kesing. Qulbinayning yarmini tish yuzasiga surtib chiqing. 15-10 daqiqa qoldiring. Shundan so'ng odatdagidek tishlaringizni tish pastasi bilan tozalang. Bu vaqt va pulni tejab tishlarni oqroq ko'rinishining ideal usuli. Vaziyatga qarab haftasiga 2 marta foydalanish mumkin. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.